Iltimos, menga tegmang. Iltimos qilaman sizdan. Men hali judayam yoshman. Hali o'qishim kerak. Qo'rqyapsanmi? Qo'rqma. Judayam yosh qiz ekan. Nimalar qilib qo'ydim. Oyimga ham aytmadim. Sen qo'rqma. Senga tegish niyatim yo'q. O'zi judayam peshonasi sho'r qiz ekanman. O'sha yoshligimda o'lib ketganim yaxshi edi bundan ko'ra. Nega unaqa deyapsan? Taqdirim shunaqa achchiq ekan. Hozir siz ham men bilan nafsingizni qondirib, qachondir zeriksiz haydab yuborasiz. Keyin esa shunaqa jirkanch hayotda yashashni davom ettirishimga to'g'ri keladi. Men sen o'ylagan nomardlardan emasman. To'g'ri, qimorbozman. Jinoyatchi bo'lishim mumkin. Lekin pastkash emasman. Senga hozir qo'limni uchini ham tekkizmayman. Rostdanmi? Ha. Bu xona sen uchun yasatilgan. Bu yerga sendan boshqa hech kim kirmaydi.